Assalomu alaykum azizlarim, qadrdonlarim. Menga mana shu hozirgi yaqinda birinchi bergan intervyumdan keyin aliga g'ibat, pivatlar yetib keladi. Ya o'zim kirishga vaqtim yo'q, boshda bitta ikkita kirib ham yozdim. Keyin vaqtim bo'lgan yo'q, o'zim bilan o'zim boraman. Hozir aytdim, albomlar pivatda ishlanyapti. Shu haliga ishton masalasida, do'stlik masalasida gapirganlarni e'tiboriga qilib qo'ymoqchiman. Hali to'yimiz pulni sanaganlarga. Men sizlarga aytmoqchiman. Turkiyada yashab yurgan paytimizda, Turkiyaga mana haydalganimda, o'sha haligi eski davrda haydalib kiralmagan paytimizda ashullalar aytirilgan, zakaz qilinib. Вы не уважаете, деп, уважаем. Кидерлиган стошла, не уважаете, вы не поддержали нашу коллекцию, деп. И кими сакюз долларге сакс үштен асоганма. И 3500 ге отдельно сумка алдырышкан менге. Оша сумка подарка кылды мана. Кызым колда болса керек. Неше адам подарка кылды маган жок. Мына оша нерселер алынган. Хеч нима мен карз бермегенмин, алмаганмин. Бироодан текем, текинге нерсе ам бермадым. Шунака адамман. Алмайман ам бермейман. Va do'stlik masalasiga kelganda, do'st bo'lib osh qatiq bo'lib choy ichib o'tirgan joyim yo'q. Ularni marosimiga bir narsa haqqi e'tibori kerak bo'lganda, menga alo deylardi yonimda, menga bilet olib berilmasdi. Hozirgilarku bilet oldiradi. Yonimdan biletni olib kelardim. O'sha yerga ashullar aytgani. Yana 3 kundan keyin chiqarib yuborlardi u yoqqa. 3 kundan ortiq turish mumkin emas edi, agar juda o'rtoq bo'lgan bo'lsak. Ashu bulisanda ashullasini ham yozganimizda ertalabki 4 gacha afg'onlarning studiyasida yozganmiz, Zakir aka rejissyor bor edi. 19 ta odam ishlaganmiz. Bittamizning uyimizda yangi yil bayram bo'lmagan. Hamma o'tirganmiz. O'shandan keyin ham eshikda borib dasturxonga o'tirmaganmiz. Eshikda edigandek o'sha o'tirganmiz. Keyin kirg'izishib biz ashla ittirtirish o'ymalatsin, kutuz deb chiqarib yuborishgan. Если вы хотите знать про эту песню. Endi to'ylar masalasiga kelganda, biz ertadan kechgacha ishlaymiz. Qonqus ishlaymiz bir xilga paytda. Biz cho'ntalangi o'g'liqqa kiritgan joyimiz yo'q. Davlat kerakli tadbirga tekinga ham kerak sizlarga hisob berishmayotgan bo'lishi mumkin. Lekin kerak joyda tekinga ham aytiladi, xabarlaring bo'lsin. Lekin tekinga aytsam kim boqib, kim kilib qiladi mana? Sizlar pulsanesizlar. Sizlar nonni tekin sotmaysizlar. Otang bozor, enang bozor. Ko'rpaga qarab, oyoq uzatib ish qilinglar. Pullaring yetmasa, haqiqa qilib o'tkazib qo'yinglar. Bizda ham shu ahvol. Pul bo'lganda, tug'ilgan kun qilinadi, bo'lmaganda haqiqa qilib o'tkazib yuboraveradi. Shart emas, birov tahoratigan namoz o'qish. Va bir narsa aytmoqchiman, taxtga hech kim pul bilan kelmagan. Bitta ko'ylakchada kelib 1.5 milliard hali bu bitta ko'ringani, ko'rinmagani 15-16 milliarddir. Hali qancha pul yo'q. Hali bir kishinikini aytyapmiz. Ularni elash mana maqsadim emas. Lekin shuncha pulni taqdirsiz bilan biz ishonchimiz bilan kelgan, xalqning ishonchi bilan kelgan. Ular bitta odam egasi o'g'irlagandan keyin yonibeli ham o'g'irlaydi. Qancha pullar o'g'irlandi. Endi imkonsiz otishuda. Voy bechora pul deb qo'shdi, bilmay olib qo'yibdi deyalmaysan 1.5 milliardni. Endi u pul qaytadigan bo'lsa, Sizlarmi, agar o'g'irlarni yeb qo'yib kelganda to'rdan bir qismi kelganda ham 250 million ekan dollarda. Qancha pul bo'ladi bu? O'zlaring xulosa qilinglar buni. Shuning uchun men aytmoqchi bo'lganim, bilib bilmay, biz urushga deyilmagansizlar, mani qizim navarlarim bilan shetda bo'lgan, menga nima deyilgan, nima kun kechirganmisizlar bilmaysizlar. Va Turkiyaga borib olib yugurishlik uchun yo'lda yashamaganman, hamma yog'imiz olib qo'ygan. Yerohatdan til haliga ustimizda anaqa bilan bitta chimadancha bilan ketganmiz. O'zlaringdan xulosa chiqaringlar. Nimalar bo'lgan? Men o'sha paytda ham aytganman haqiqatni. Bugun aytyapman yana bir bor, bir boshqa bir o'lim. Bilgan haqiqatni aytyapman, bilmaganim qancha. Ertaga bo'lsa yana aytaman. Hammamiz otadi kuylaganmiz. Lekin oxirida nima bo'ldi? Senga, men senga davlatga qoldi ana teshik qop. O'shaning uchun men aytmoqchi bo'lganim, bu hammaga dars bo'lsin. Davlatnikini, xalqnikini yegan odam qusmoq imkonsiz qusadi. Hech qachon buyurmaydi. Bu siz bilan bizga bo'lmasa bola chaqalarimizga. Bugun kelmaydi bu pul deb ham o'ylamanglar. Aytib turibdilar prezident. Pul kelsa tiyinigacha hisobot beraman deb. Nechta beva bechoraga uyqu beraman deb. Qarzga qurilyapti. Sizlar bilib bilmasdan gapirmanglar. 2ta 3ta provokator. Qachon biz bemalol gapirmadaqa yashaganmiz? Aytinglar. Qachon bitta gapirib qo'yib qayda bormas mumkin bolam o'ldirgan. Nechta odam Amudaryoda oqlanibdi. Haqiqatda aytib qo'ydi. Shuning uchun bilib bilmasdan gapirmanglar. Pravda ana всегда qo'lib. Lekin sog'inganlarni ham hisobiga aytmoqchiman. Sizlar uni sog'inib qo'ygan joylar yo'q. O'sha paytda unga ham yordam kerak edi. Qaysi birlarning yonida turdilaring? Buni ham ko'zini shamg'ala qilyapsizlar. I bugungi kunda xalqni ham ko'zini yolg'on gapiryapsizlar. Bilmaganlar bilib qo'ysin. Sizlarning dadalaring Rossiyada ishlab yurgan paytda biz ko'p narsani bilmaysizlar. Sizlarga to'ylar qilib berilgan, boshqa qilingan ko'p narsalar bo'lib ketgan. Biz kirdikor ochish emas maqsad. Yegan deydi. Sog'ingan yolg'onligini aytdim. Yolg'on sog'ingani. Bo'lmagan gap. O'sha paytda yonda turmaganlar endi hozir ertaga chiqib qolsa nima deyman deb sog'indim deganiga tutib qolgan uchun aytdim, aytyapman, aytaman. O'sha yulduz bo'ladi. Biz yulduz
chiqqan bo'lsak xursand bo'linglar. Biz tashqariga olib chiqmaymiz pulni. Tashqaridan ashlayta olib kiramiz ichkariga necha yildan beri. Endi sanaylarda necha yildan beri tashqarida qanchadan beri ashlayataman, qancha pul kirgan ekan. Biz davlatga pul olib kiramiz san'atkorlar. Shuni qulaqlaringda tutsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar va nima savollar bo'lsa, savollarga har doim javob berishga tayyormiz. Biz hamisha haqiqat bilan biz, xalq bilan biz. Biz hech kim yoqamizdan ushab qulog'imizdan tortib Yulduz Usmonova qilmagan. Avvalo Alloh qolaversa xalq. Xalqda ham uyda bayram bo'lsin. Bemalol Yulduz Usmonovalarni chaqiradigan pullari qo'lida bo'lsin. Bizning duoyimiz shu. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.